Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Xitoy elchixonasi Turkiyaning nurg'un shaharlarida Xitoylarga yordam qilish xodimlarini belgilagan. Kishilik huquqni kuzatish tashkiloti Dunyo klublar futbol lonkisi musobaqasining Xitoyga berilganligini tanqid qildi. Shveysariyada Uyg'urlar va Uyg'urlarning hozirgi vaziyati haqida doklad berildi. Qirg'izistonning Istanbul turishliq sobiq bosh konsuli o'ldirilgan Uyg'urga aloqador tekshirish qo'lga olindi. Tövəndə dehqonlar xəbərlərimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Erkin Asiya Radiosu'nun xəbərdə 23 noyabr günü Xitayning Anqara turishliq elchixonasi bilan Xitayning Istanbul turishliq konsulxonasi birlashib Anqarada 2019 yillik xizmat yig'ini ochgan bo'lib, Xitoyning Anqaradagi bosh elchisi Dingli, Istanbul turishliq konsulxonasining konsuli Suyvi va Turkiyaning har qaysi shaharlaridan kelgan 40 ta kishi qatnashgan. Yig'inda 2019 yili Xitoylarning bexatarligini qo'g'dashda xizmat ko'rsatganlarni mukofotlab, yangi qabul qilingan xodimlarga xizmat to'g'risida yo'l yo'riq bergan. 2017 yılı Xitay hükümeti Türkiye'deki Xitay elçixonasi bilan hamkorlashib, Türkiye'deki Xitoylarning va Türkiye'ga sayohat kelgan Xitoylarning bexatarligini qo'g'dash uchun yordam qiluvchi xodim belgilagan. Hozircha Turkiyaning Anqara, Istanbul, Antalya va Kapadokiya qatorliq shaharlarda Xitoy elchixonasiga moslashib, Xitoylarga bexatarlik jihatdan yordam qiladigan 48 kishi qabul qilingan bo'lib, bularning 12 si Uyg'ur ekan. Xitoyning Anqara turishliq elchixonasining to'r betidagi xabarga asoslanganda, bu kishilar Xitoylar Turkiyada qatnash vaqasiga uchrasa, sayohat jarayonida turklar bilan ixtilof ko'rilsa yoki beshiq kunchisi darhol berib, tarjimonlik qilib Turkiyaga kelgan Xitoylarning haq-huquqini qo'g'daydi ekan. Ismini oshkorlashni xohlamagan bir Uyg'ur mazkur vazifani elishdagi sabablar haqida ma'lumot berib, vazifa olgan Uyg'urlarning ko'pinchisining vatanda lagerga olib ketilgan ota-onasi va urug' tuqqanlarini qo'yib beramdikin deb vazifa olganligini ilgari surgan. Kishilik huquq kuzatish tashkiloti 27 noyabr kuni bayonot e'lon qilib, Xalqaro futbol birlashmasining 2021 yillik Dunyo klublar futbol lonkisi musobaqasining sohibxonligini Uyg'urlarni dafsanda qilayotgan Xitoydagi bir davlatga berishi kishilik huquq ahdlariga xilof ekanligini bildirgan. Kishilik huquqni kuzatish tashkilotining ilgari surishicha, Xalqaro futbol birlashmasi mazkur masalada kishilik huquqni bir chetga qayirib qo'ygan. Xalqaro futbol birlashmasi bu yil 24 oktyabr kuni Shanxayda yig'in chaqirib, 2021 yillik Dunyo futbol klublar lonkisi musobaqasining Shanxayda o'tkazilganligini e'lon qilgan. Xalqaro futbol birlashmasining 3 milliondan ortiq Uyg'ur Xitoyning yig'ilish lagerlariga qamalib, Xitoy korxonalarida majburiy emgakka selinayotgan mezgilda sohibxonaligini Xitoyga berishi xalqaroda qattiq g'ulg'ul qo'zg'agan. Lekin Xalqaro futbol birlashmasining raisi Higiyana Infantino sohibxonlikning Xitoyga berilganligini aqlagan. Kishilik huquqni kuzatish tashkilotining bayonotida uning yer shari ishlariga mas'ul direktori Menki Warden Xalqaro futbol birlashmasi Dunyo klublar musobaqasining sohibxonligini Xitoyga berib, o'zining kishilik huquq ahdisiga xiloflik qilganligini bildirib, kishilik huquq tashkilotlari va taratqular oshkorliginidek Xitoy hukumati emgak huquqini suiiste'mol qilish, keng ko'lamli tutqun qilish, umumyuzlik nazorat qilish, tan jazosi, jurnalistlarni cheklash va Xinjiangdagi siyosiy tarbiyalash lagerlarida Uyg'ur va boshqa musulmon millatlarga qo'pol muomala qilishni o'z ichiga olgan og'ir kishilik huquq dafsandichilik sodir qilayotgan bo'lib, bu xil suiiste'mol Dunyo klublar futbol musobaqasiga qatnashadigan tantarbiyachilarga, futbol mastonalarga, xizmatchi xodimlarga, jurnalistlar va boshqa guruhlarga bevosita ta'sir qiladiganligini ta'kidlagan. Xalqaro futbol birlashmasi chet eldagi Uyg'urlar harakat qo'zg'ab 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilishni talab qilayotgan mezgilda Dunyo klublar futbol musobaqasini Shanxayga berganligini ayblagan. noyabr Shveysariyaning Zürix shahrida Uyg'urlar va navbatdagi Uyg'urlarning vaziyati haqida shveysariyaliklarga doklad berildi. Yevropa Uyg'ur akademiyasi raisi doktor Abdushukur Abdurashid ve xonimi Gulnar Mamtimin 25 noyabr akşam her sahadan teşkil topgan shveysariyalik kishilarga vatanimiz Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati haqida doklad berdi. Yig'inga Shveysariya Uyg'ur jamiyati va Shveysariyada yashaydigan Uyg'urlarning milliy kiyimlarini kiyib kelib faoliyatni jonlantirdi. Yig'in faoliyatda Uyg'urlar kim? Uyg'urlarning navbatdagi vaziyati, Uyg'ur adabiyoti va tarixiga o'chmas iz qoldirgan Abdurahim O'tkirni tonishtirish, vatanparvar inqilobchi shoir Abduxoliq Uyg'urni tonishtirish, Uyg'ur mashribi va Uyg'ur yemak-ichmaklarini tonishtirish qatorliq bosqichlar bilan atrofliq va nihoyat ahamiyatli bir shaklda elib berildi. Faoliyat tashkillovchi Gulnar xonim oldi bilan faoliyat qatnashchilariga rahmatini bildirish bilan birga faoliyat kun tartibini tanishtirdi. Arqadan doktor Abdushukur apandi Uyg'urlarning hozir Xitoy Xinjiang deb atagan ishg'ol ostidagi zamonda yashaydigan turk tillik islom diniga e'tiqod qilgan millat ekanligi, Uyg'urlarning madaniyati, yemak-ichmak odati, yurtlari va har qaysi yurtlarning alohidaligi, yarasti boyliklari va jannat kabi bog' bo'stonlarni va Uyg'urlarning vatanining ismi Xinjiang emas, asli Sharq Turkiston ekanligi, Uyg'urlarning Xitoydan farqli bir millat bo'lib, azaldan mustaqil erkin yashab kelgan bir millat ekanligini tanishtirdi. U yana faoliyat ahliga Uyg'urlarning an'anaviy bayramlaridan Ro'za Hayit, Qurban Hayit, Sharq Turkiston Cumhuriyet bayrami qatorliq bayramlari borligini so'zlab o'tdi. Doktor Abdushukur apandi bu bosqichda Mahmud Qashqari va dunyoviy asriy turk tillo divoni haqida qisqa ma'lumot berdi. Orqadan Uyg'urlarning navbatdagi vaziyati haqida, Xitoyning natsist lagerlari haqida,
lagerda 3 milliondan 5 millionga yaqin Uyg'urlarning tutib turilayotganligi va o'zining hamda Gulnar xonimning 2 yildan buyon vatandagi urug' tuqqanlar bilan aloqa qilolmaganligini va bu kulfatlar faqat bu oilaning emas, bu yerdagi barliq Uyg'urlarning o'xshash azob-uqubatlarni yashayotganligini, Xitoyning yurgizgan siyosatining dunyoning vijdonini tarozisiga qo'yayotganligini, Uyg'urlarga yordam qilish va Xitoyning siyosiy qarshi Shveysariya va Yevropa davlatlarining haqqoniy maydonda turganligini va bundan keyin davomli bu maydonni saqlashini tashabbus qildi. Uyg'urlarning Shveysariyadagi do'sti Monika xonim Uyg'urlarning navbatdagi vaziyatini yaqindan kuzatayotganligini va bu vaziyatda Shveysariyadagi Uyg'urlarning bir-biriga yaqindan ko'ngil bilishi va bir-biriga tasalli berishi kerakligini so'zlab, ko'pchilikning ruhliq, kayfiyatli yurishini, azob bilan birga tang tushkunlikka petib ketmasligini ta'kidlab o'tdi. Faoliyat oxirida Uyg'urlar uyda tayyorlab kelgan sanza, quymoq, non, baqalilar bilan hit dasturxonida hazırlangan Uyg'ur dasturxoniga o'ltirgan mehmonlar Uyg'urlarning achchiq qismatlari, tugamagan ko'z yoshlari, Xitoyning qilmishining insoniyatga qarshi jinoyat ekanligini so'zlashdi va o'zlarining Uyg'urlarning taqdiriga esdoshlik qiladiganligini, yolg'iz esdoshlik qilib qo'yish bilan qolmay, parlament va har qaysi munosabatli o'rinlarga yetkazadiganligini va bu ish uchun harakatga o'tganligini bildirdi. Qizg'in kayfiyat, yuqori saviyada o'tkazilgan bu faoliyatdan mehmonlar xo'shlanish qiymagan bir kayfiyat bilan bu haqqoniy bir da'voning to'xtab qolmaydiganligini va har zaman Uyg'urlarning taqdiri uchun qo'lidan kelish harakat qiladiganligini aytishib xo'shlashdi. Bu yil 11 noyabr İstanbul Fatih rayonida etib o'ldirilgan Uyg'ur Erkin Samatning Qirg'izistonda tahdidga uchraganligiga aloqador elib berilayotgan tekshirish jarayonida Qirg'izistonning Istanbuldagi sobiq bosh konsuli Erkin Sopokov huquqidan qalaymaqon foydalanish va qonunsiz yo'llar orqali 5 jinoyatlar bilan ayblanib qo'lga olingan. Qirg'iziston Davlat bexatarlik komiteti chiriklikka qarshi turish bo'limi e'lon qilgan bayonotda komitetning markaz binosiga chaqirtilgan Erkin Sopokovning ifodasi ilingandan keyin qo'lga olinganligi, elchixona diplomatik nomer taqdisi bo'lgan mashinasini 3-chi shaxsga ishlatkizish, 681 ming dollar qimmatida uy setib olish va konsulxona xamchotidan 31 ming dollarni shaxsiy va oilasiga ishlatib olish bilan ayblaganligini bildirgan. Ayni vaqtda Uyg'ur sodigar Erkin Samat o'ldirilganda Qirg'iziston konsulxonasiga tava mashina ishlatilganligi xabar qilingan edi. Yegilishicha Erkin Samat 2012-yildan 2016-yilgacha bo'lgan oralikda 700 million dollarni chet elga o'tkazish tilosiga chetishlik deb qaralgan va tutish buyrug'i chiqarilgan ekan. Erkin Samat o'ldirilgandan keyin Qirg'iziston prezidenti Jembeko İstanbul bosh konsuli Sopokovni vazifasidan elib o'tganligini e'lon qilgan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.